Tarvuzga tuz qo'shib yesa nima bo'lishini bilasizmi? Biror marta shunday yeb ko'rganmisiz? Hozir tarvuzlar ayni pishib yetilgan palla. Yaxshi pishgan tarvuzni oling va tuz sepib yeb ko'ring. Buning sog'ligimizga katta foydalari bor. Demak, tarvuzga tuz sepib yeyish uchun 7 ta sabab. Yurakni muhofaza qiladi. Likopin va C vitamini yurak qon tomir tizimini quvvatlaydi, qon bosimini barqarorlashtiradi. Mushak va charchoqqa qarshi dori. Kaliy, magniy, sitrulin barchasi charchoqni ketkazishga xizmat qiladi. Sport mashg'ulotlari yoki ishdan keyin ideal ozuqa. Suv muvozanatini saqlaydi. Tarvuz tanadan ko'p suv chiqaradi, tuz esa elektrolitlarni tiklaydi, suvni tanada saqlaydi. Asabiylikni kamaytiradi. Kaliy ko'p, lekin natriy kam bo'lgani uchun asab tizimi ishdan chiqishi mumkin. Biroz tuz barqarorlikni ta'minlaydi. Ortiqcha yeyishning oldini oladi. Tuz miyaga to'ydi signalini beradi, qorindan bo'lishidan saqlaydi. Hazmni yengillashtiradi. Tuz oshqozon shirasini faollashtiradi. Tarvuzning gaz va dam qiluvchi ta'sirini kamaytiradi. Ta'mni 2 baravar kuchaytiradi. Bir chimdim tuz shirinlikni yorqinroq his qilishga yordam beradi. Bu to'qnash effekti deb ataladi. Keling birato'la yaxshi tarvuz tanlash uchun maslahat berib o'tsam. Quyrug'i, ya'ni dumchasiga qarang. U quruq va qoraygan bo'lishi kerak. Bu tarvuz pishganini bildiradi. Yashil va qattiq bo'lsa, hali yerdan uzilganiga ko'p bo'lmagan. Demak, to'liq pishmagan. Tarvuzning yerda yotgan qismidagi dog' sariq yoki to'q sariq rangda bo'lishi kerak. Agar oq va katta bo'lsa, uning pishmaganligidan darak. O'lchami va og'irligi. Tarvuz o'z o'lchamiga nisbatan og'irroq bo'lishi kerak. Bu ko'proq suvli ekanligini bildiradi. Kichkina bo'lib ham og'ir bo'lsa, eng yaxshi variant. Chertib ko'rish. Agar tovush jarangdor, xuddi musiqa kabi jonli chiqsa, demak pishgan. Bo'g'iq tovush chiqsa, hali pishmagan yoki ichi chirigan bo'lishi mumkin. Qiziqarli fakt. Tarvuzning ham erkagi va ayoli bo'ladi. Erkak tarvuz kattaroq, uzunchoqroq, suvli, ayol tarvuz esa kichikroq, yumaloq va juda shirin bo'ladi.